Harakatni boshladik. Birinchi Captiva'dan harakat boshlanaveradi. Vito'ning orqasiga qo'shilib ketilaveradi. 075 aloqa bormi? Yaxshi qabul, mali bu harakatni boshlang. Harakatni boshlaveringlar. Bittada chiqib ketamiz tezlik bilan. Bemalol, bemalol o'tkizib, bittada chiqib ketish kerak. Bosoring, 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 operatorgacha bosoring. Yuroramiz, yuroramiz tiniq, bir xillikda bostik, bostik. Alatsi nihoyatda go'zal, yaxshi, nihoyatda go'zal. Bir xillikda harakatlanamiz, bir xillikda. Oldiga o'tyapman, qo'yib yuborasizlar meni. Glavniyni orqasiga o'tib olaman. O'tib o'tdi. Glavniy aloqa yaxshimi? Glavniy aloqa yaxshi.